Biz Telegram ochishni o'rgatamiz. Mana u uchta turganiga bosasiz. Ana adashyaptim. Mana qalamchaga bosasiz. Mana "Не в члены" deb turganiga bosasiz. Mana bu yerga yozasiz. Bu yerga yoqqan narsangizni yozib tashlayverasiz. Endi esa rasm qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu asosiy kanal, bunisi yashirin kanal. Mana bunisini tanlaymiz. Bunisi yozib tashlayveramiz. Shuni bosasiz. Mana shuni bosasiz. Endi o'zingizga yoqqan подписка qiladigan odamingizni tanlaysiz. Keyin shuni mana ko'kda bosasiz, Telegram kanalingiz tayyor bo'ladi. Menga ikkita Telegram kanal. Emas. Mana o'zimni Telegram kanalim. Sizga u videoda ham aytib o'tgandim. Mana Telegram kanalim bor.